Pulsizlik ham jonga tegdi. Kreditga bloger bilan telefon olganman. Kredit vaqti kelib qoldi, to'lash kerak. Biror uyda yo'qmi bolalar? Nima qilamiz deysiz? Hamidi? Biz tenglar o'zi soqa qilyapti, million туда, million сюда. Har zaboni sanda ideya yo'qmi? Bor bittasi, zo'ridan bor. Qanaqa ideya? 15 ta qulupni olib 20 dan tiqamiz. O 5 5 dan dahshat Ha, bo'ladi. zo'r bo'ladi. Bo'ldi, pulni qayerdan olamiz? Ay, yo. Aa, jigar, jigar o'rtaga o'rtingchi. San ishon, qilib ziyodami? Ya bolalar, peshonamda bitta telefonim bor, kredit to'lashim kerak buni. Yo, jigar, qo'ytasidan 17 mandan xavotir olma. Ishon, ko'taramiz, ko'taramiz, yuragi cho'chitma. 17 bizdan. Telefonsiz qolaman-da. Yo, ishon bo'ldi. Oshni o'zing sana. Yo, o'zingdan bo'lsin. Ol. Bo'pti. Qo'ymading. Mana anaqaga olib qo'ygin. Tamom. Endi buni qolganiga endi quplab olamiz. Ketdik. Ketdik jigar. Ha, ani qolayapti. Ketdik jigar, yur. Qo'y, buni kattaligini qarang. Maza qilib shakar tekkizib yeysiz. Voy, mana maninglarniki bor, maninglar. Voy, yana yeyaptimi? Yo, yegani yo'q hali. Yeganim yo'q, aka, yeganim yo'q. Bu puli cho'g' pastku. Biz qulpnay olgan narxi 15 mingmidi? Ha? Hozir bo'lsa 5 ming. Savdo bir kun bunaqa, bir kun shunaqa. Biznes bu, biznes. O'zi hammasiga mana aybdor. Hammasini yeb tashlabdi, chichqon. Men nima qilib achigini yeyapman nima? Bo'ldi, mayli, siqilma, hali zo'r ishlar qilamiz. Aziz. Plan B. Bitta duo qilay onaxo. Ha, bu ishimiz o'xsharmikin? Bu safar точно o'xshaydi. 17 ni puli chiqadi. Bo'ldi, davay. Xo'jachi? Yo'q, xo'jachi. Haromi. Uyat emasmi? Uyat emasmi? Yoshingizni qarang, uyat emasmi? San uyalinglar, san nima qilyapsizlar? Olaman kameraga bo'lmasa. Qoch. Bolalar, kelinglarchi, bugun oylik oladigan kun ekan. Oylikkacha qancha avans olganingni bilasan, Shovchon? Yo'q aka, siz aytib turing, bu kishi yaxshi hisoblaydilar, hisoblab beradilar. Xo'p, 1 million 200 ming, 800 ming, 500 ming, 700 ming, 650 ming, 400 ming. Necha pul qoldi? Maniken chappa bo'lib qoptimi? To'g'rilab qo'yaychi. Bilmayman. Azizxonni og'zimi? Azizxon, yaxshimisiz? Nima qilyapsiz? O'tiringchi. Nima gap? Kayfiyat yo'q. Nima bo'ldi? Gapirma aka. Nima bo'ldi uka? Kecha 90 uradigan radar yonida 89 da yurib urib qo'yibdi aka. Bir kamga ham urgan. Ha, urgan aka. Keyin nima bo'ldi? Orqasidan yana 70 da yurdim. Hop. 70 da yursam yana uribdi. 70 ham urgan. Ha, uribdi. Keyin nima bo'ldi? Alamga alam 50 da yurdim. 50 da ham uribdi aka. 50 ga ham urgan. Ha, Ay, bir tegishli joylarga murojaat qilmadingizmi? Har deb bitta joyga radardan tushavermasdan. Qildim, tegishli joylarga hammasiga qildim. Xo'p, nima bo'ldi? Bilsam remenga ekanda aka. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yeptimi? Usta, assalomu alaykum. Xo'p, oylikdan darak yo'qmi aka? Qanaqa oylik? Hech qanaqa oylik yo'q sanga, tushundingmi? Qaytib telefon qilma manga. Aka, bitta gapda sizga. Xo'p, eshityapman. Hech sizni ko'chada 768 oq Damas urib ketganmi? Kartangni tasha hozir, tashlab beraman shu pulni. Bo'ldi aka. Kim bu? Aka, chustga qayerga ketar ekan? To'g'ridan chapga. To'g'ridan chapgami? Ha. Tamom aka. Ha. Dabbamidi?